Injidan voz kechdim. Boshqa yo'lni topaman. Nega endi, usta? Homilador ekan. Beri yo'q-ku, kimdan orttiribdi? Kimdan bo'lsa bo'lar, bizga nima, usta? Fellerni tutsak bo'ldi. Inji yo'qolib ketmaydimi? Qornida bola bor. Usta, 1-2 oylik bo'lsa, hali uni bola deb ham bo'lmaydi. Meni bolam, Nemati. Qanaqasiga sizni bolangiz? Shunaqa dedi. Bola sendan dedi. Nima, o'rtangizda nimadir bormidi? Yonidan o'tganim uchungina shunday iddao qila olmasdim-ku. Xo'sh, nima qilasiz? Injiga uylanasizmi? Nega uylanarkanman? Bolachi, oldirasizmi? Men qayerdan bilay, Nemati? Usta, bola masalasi bizni buzadi-da. Kelasi safar kimgadir yaqinlashsam eslatasan. Yaqinlashganingizdan xabarim bo'lsa, bajonidil. Kechirasan. Dona-dona qilib aytay, prokurordan nariroq yuring. Yaxshi.